Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning chorshanba kuni 18-yanvar 2023-yil. Bugungi videomizda ko'rib turibsizlar, dehqon akamizda bu sigirlari bor ekan. Shularni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish. Cho'mbog'ish Qo'ng'irotdan bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Salloh aka qo'yib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Aka, sizda hozir 4ta sigir, ha? Yo'ni bo'g'ozlarni ham ko'rsatamizmi? Ha, bo'g'ozlarda. Ha, nariyada xinojinlar bor ekan, ularni ko'rsatmaymiz aka. Faqat mana shu 4ta sigirlar haqida bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, mana ikkitasi rossiyski, ha? Ha. Mana bu ikkalasi rossiyski. Mana bularchi Galishteynmi? Galishteyn. Bulari Galishteyn aka, mana to'ralasi ham. Bolasi bor, mana 1 2 3 4-inchisi mana bu yerda. Aka, buni birinchisi nechinchi bolasi aka? Mana birinchisini aytadigan bo'lsak, hammasi. Hammasi birinchi tug'gan. Hammasi birinchi tug'ishi. Bolasi nima buni? Bunisiniki xinojin ekan. Ha, ha. Sutini sog'ib ko'rdilaringmi? 10ta beryapti hozir. Mana shunisi 10ta sinovga beraveradi. Beraveradi. 10 litr sutga beraveradi ekan, hurmatli obunachilar. Tishi nechta? 2tami? 2ta. Kuragi 2ta. Ana bolachasi. Nech kunlik bo'ldi bolachasi aka? 4 kunlik. 4 kunlik bo'pti bolachasi. 10 litr. 10 litr sutga dedingizmi? Ha, 10taga javob. 10taga javob. Oq yelin, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, bo'yi qancha? Shu 1.5 da atrofida chiqadi. 1.60. 1.60 deyshyapti. Joni bor. Yuvosh aka? O'rta yuvosh. Juda ham yuvosh. Qani, chu. Qancha buni kami? Narxi deganim 17 deyapsiz, qani bu? 17 million kami bor. Qani, bitta yetalab ko'rsatvorasiz endi. 17 million kami bor, hurmatli obunachilar. Mana mana shu sigir, o'sha 1.5 da atrofida chiqadi bo'y. Qani? Bolachasi qolib ketdi. Gap yo'q. 17 million kami bor. Yuvosh aka? O'ta yuvosh. O'ta yuvosh. Sinovga berilaveradi. Sinovga ko'rarga berilaveradi, hurmatli obunachilar. Mana ishonarli sigirlar. Dehqon akamizda, ya'ni akalarimiz o'sha qinojinligida, kechki bo'g'ozligida olib kelishib, o'zlari tarbiya berishib, mana bunda tug'dirishib sotishadi. 17 million kami bor. Bozor chiqqa yo'q-a, yuz yaqinda tug'diyapsiz. Ha, ha. Shanba kuni tuqqan. Toza rossiyski. Bu ham rossiyski sigir, ha? Rossiyski, bu ham birinchi tug'ishi. Bu ham bunisini ham bolasi, birinchi tug'ishi, bolasi qinojincha. Bunisi nechta litrga beramiz aka? 15 litrga ko'rarga beraveramiz ekan. Buni ham bo'yi o'shanaqa. 1.60, 1.5 da atrofida chiqadi, jonivor bu. Semizroq ekan ularga nisbatan. Xo'rada, vobshe xo'ra. Mana vobshe yevoradi. Vobshe yevoradi, ya'ni xo'ra ekan nihoyatda. Bular ham xo'ra, lekin bularga nisbatan bu vobshe xo'ra. Vobshe xo'ra bu. Tushunarli. Bunga qancha baho aytamiz aka? Buni 23 deymiz, kami bor. 23 million kami bor, 15 litr sutga. 15 litr sutga mana bu jonivor. Tushunarli. Bolasi qaysimi olami? Mana shu olaman. Kecha tug'ildi. Ha, kecha tug'ildi. Bir sutga bo'layapti. Bir sutga bo'layapti ekan. Tushunarli. Mana idishini ko'rib turibsizlar. Ha. Dahshat. Buni olib chiqib qo'yasan? Shit tuzda bosib qo'yamiz, ha. Mana mana shu ko'rinishda, hurmatli obunachilar, 23 million kami bor. Ikkinchisichi mana bu Galishteyn. Bu ham bolasi nima? Novoscha buniki. Bunisini bolasi Novoscha. Bunoniki nima edi? Novoschamidi? Xunojin. Ha, bu ikkalasini qinojin. Ha, ikkalasini. Ikkalasini qinojin. Bu Galishteynniki, Novoscha ekan. Tushunarli. Buning bo'yi balat, o'sha 1.5, 1.60. Bu necha litrga beriladi, aka? 12 deyapti. Hozir 12ta sut beryapti. Hozirgi kunda 12 litr sut beryapti ekan. Bolasi necha kunlik? Yakshanba kuni. 4 kun, 3 kun. Shuni atrofli. Bolasi ham mana zo'r ekan. Jonivor. To'ni ham pashti bir xil inasi bilan. Oqi joyida, qorasi joyida. Bu qancha kam bor ekan? Bunisini. Galishda endi. 20 million. Bo'lish 19. Bo'lish 19. Mana bo'lishni aytib qo'ya qoldim. 19 million kami bor. Yuvosh ham yo'mi? Bunisi ham yuvosh. Jonivor idishini ko'rsatib qo'yamiz. Nima dedi hali? Nima dedi? Bezi ketgan yo'q ekan? Ha, yo'q, endi ketadi. Endi ketadi, ha, sekin. Bezlar vardi-da. Bezi yo'q edi. Tiyog'i yeyishiga qarab turib ko'paytirilaveradi-da. 20-25tagacha chiqsa kerak, xudo xolosa. Galishteynlar sutni zo'r beradi-yu. Beradi. Beradi-da, xudo xolosa. Yeb ichishiga qarab turib, hurmatli obunachilar. Mana bolachasi. Gap yo'q. 20 million kam bor-a? 19ga berib yuboraman, deyapti. Chu, bu jonivor. Bolachasi. Uruq bolasi. Bolasi. Ha, uruq qo'yilganmi? Uruq, uruq.
Şunarla. Bu sarıqala o çekke dağım olası mı? Gelişteyim bu ya. Hürmetli abonelerimizde 3 deyken o çekke dağısı satılmıyorken turusu. Bana şu bitti gelişteyim 2 tarafı eski. Hemen ise o şey birinci tuğuşu. Alakaya çıkı orası var. Hürmetli abonelerimizde. Mezil desilat ötemiz. Farğana olayatı. Bu veyde tümayın. Çünkü bağış konu uğrattan bu yaptı. Şu üç elem aldı hem. Kurerge. Kip kurup tellep. Bir hafta sınavam. Hapkı tuğrası var. Hürmetli abonelerimizde. Şenerli sigirler. İtibarlarım için katta kadar rahmet. Videomuzu yokkan bursa like. Yokmayan bursa dislike basıp. Elbette özünüz fikrinizi komentariyada kaldırın.